Yangilanish va yasharish ayyomi Navro'z nafaqat O'zbekistonda balki xorijda ham vatandoshlarimiz tomonidan keng nishonlanmoqda. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida ham bayram keng tarzda tashkillashtirildi. Navro'z bayram munosabati bilan tashkil etilgan bayram uchrashuvi Sankt-Peterburg shahrida joylashgan mashina sozlik zavodida bo'lib o'tdi. Shaharda hali ham sovuq ob-havo bo'lishiga qaramay barcha ko'tarinki kayfiyatda. Biz nafaqat san'at madaniyat saroylarida ular bilan uchrashyapmiz. Qolaversa ularni mana shu ishlab turgan joylariga ham kelib, ularga yaratilgan sharoitlar, ishni ishlashga imkoniyatlari qanday, issig'i, sovug'i, albatta bulardan xabar olyapmiz. Eng muhimi mana shu alohida ta'kidlash kerak, ular ishlab o'z vaqtida oylik maoshlarini olayotganliklari, oylik maoshlarini O'zbekiston Respublikasiga mana shu ota-onasiga, mahallasiga, aka-ukasiga yuborayotganligi, ular mamnun ekanliklarini alohida ta'kidlab o'tish kerak. Bayram tadbirida yurtdoshlarimizga bugun O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Hamyurtlarimiz bayram sharafiga taqdim etilgan konsert dasturi doirasida o'z ona vatani kuylaridan bahramand bo'lishdi. Bu kabi Navro'z bayramlari, konsert dasturlari, xalq sayillari nafaqat Rossiya shaharlarida, balki dunyoning boshqa mamlakatlarida ham mana shunday tashkil etilmoqda. Bularning barchasi vatandoshlar jamoat fondi, tashqi ishlar, madaniyat va turizm vazirliklari, tegishli idoralar ko'magida amalga oshirilmoqda.